Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Taqdir ekan, turmush o'rtog'im vafot etib, 26 yoshimda 2 o'g'il bilan beva qoldim. Yaqindagina qaynona qaynotamdan alohida bo'lib, ko'p qavatli uylardan uy olib chiqqan edik. 17 yoshimda uzatilgan edim. Qo'limda biror kasb-hunarim yo'q. Erimning vafotidan keyin bolalarimni qanday boqaman degan o'ydan karaxt dedim. Ota-onam, qaynota-qaynonam bir muddat qarashib turdilar. Lekin yotib yeganga tog' chidamaydi deyishadi-ku. Baribir o'zim mehnat qilmasam bo'lmasligini tushunib yetdim va bozorga chiqdim. Bozorga kirishib ketganimdan bolalarimga qarashga vaqtim yetmasdi. Katta o'g'lim ukasini aldab-suldab bog'chasiga tashlab, maktabdan qaytishda o'zi yetaklab olib kelardi. Shunday kunlardan birida kichkina o'g'lim qattiq kasal bo'lib qoldi. Topgan tutganim o'g'limni davolashga sarf bo'ldi. O'sha kezlarda o'g'limni davolagan shifokor bilan yaqin bo'lib qoldik. Yoshi mendan biroz katta bo'lgani uchun avvaliga uning xayr-xohligini shunchaki yolg'iz ayolga g'amxo'rlik deb qabul qildim. O'g'lim bilan ham yaxshi chiqishib qolishibdi. Bolam kasalxonadan chiqqandan keyin ham bizdan tez-tez xabar olib turdi. So'ng menga nikohiga kirishimni, bolalarga g'amxo'rlik qilishimni aytdi. Ota-onamga aytgandim, avlod ajdodimizda xotin ustiga o'ynash bo'lgan yo'q edi. Sen bizga isnod keltirasanmi deb mendan yuz o'girishdi. Men ham ayolman-ku. Mening bolalarim ham odamday yashab, ota mehrini his etishini, ota tarbiyasini ko'rishini istayman. Men hech kimning oilasini buzganim yo'q. Buzmayman ham. O'zi taklif etdimi, qabul qilaman dedim-da, yaqinlarimning qarshiligiga qaramay o'sha insonga turmushga chiqdim. Bugun qilgan ishimdan afsuslanmayman. O'g'illarim ham u kishini to'g'ri qabul qilishdi. Qiz farzandli bo'ldim. Qizim shu yil maktabga chiqdi. Katta o'g'lim tibbiyot oliy o'quv yurtida o'qiyapti. O'tgan yili kelin tushirdik. Ikkinchi o'g'lim shu yil iqtisod yo'nalishida talaba bo'ldi. Balki turmushga chiqmaganimda bolalarimning ilm olishiga hozirgidek imkon qila olmagan bo'larmidim. Negaki nikohiga olganlaridan so'ng xo'jayinim meni bozorga chiqarmadilar. Bolalarimni parvarishlab, ularning tarbiyasiga asosiy vaqtimni sarflaydigan bo'ldim. Odamlar yuzimga aytmasa ham, orqamdan ikkinchi xotin birovning eriga tekkan degan malomat yog'dirishini bilaman. E'tibor bermayman ularga. Birinchi xotin bo'la turib, mendek izzat-ikrom ko'rmaganlar bor. Men farzandlarim kelajagi uchun shu yo'lni tanlagandim. Qarorimdan afsuslanmayman.